Ayol etisiga terg'an o'smisdek namxush tuyg'ularni suyib, yap-yeshil yurgi bilan farzandini mehriga ko'mib, ayollik lavlarda sinchay qaynatib, vujudi muhabbatga cho'mib yashayotgan ey ayol. Şiir bo'lib to'ralgan o'zing zimin bilan didorlashgan simsim yomg'irdak. Qaysar to'g'riqdek qomating bilan tarimning kuyiga qalbingni jo'r qilib, dillarni o'chmas nur qilib, mushkullarni gul qilib, davon oshqansan. Manzilingga cho'qim yetkaysan. Ayollikdan onallikqa ko'chkining, hayot tig'ining cho'qqisiga chiqqaning, farishtaga aylanganing, ezgulikning qiyamiga yetkining. Sen bor, otalar maydisini giyirib, hayvat bilan yashadi. Sen bor, barakat, muhabbat, gul gulistonlik quyoshday parladi. Sen bor, g'ayurliq, chidamliqning shoni yangradi. Sen bor, dillar nargisdek gulib, hamma yer xushpuroqlar qopladi. Aqida tig'inga baxtni yo'lab, mehrning eshigi yepilmasin har. Ey ayol, rayhonlar levida ijilg'in, yoshnig'in tiningdan ruhingga qadar. Suyush, suyulish bo'lsin sana mangu yar.